Assalomu alaykum. YouTube, Instagram kuzatuvchilari, uy-joy qilaman deb yurgan aka-uka, opa-singillar, mana xudo xolisa sizlarga 17 sotidan iborat bo'lgan yer uchastkamizni obzor qilgani keldik. Xat hujjatlari hammasi joyida. Manzilimiz qayerda desanglar, Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumani Usmon Yusupov mahalla fuqaro yig'ini Usmon Yusupov ko'chasida. Do'stlar, xonadonimizning fasad qismi 15,5 metr, uzunasiga taxminan 110 metr. Yerimiz yer maydonidan bemalol ekib foydalansangiz bo'ladi. Boshlang'ich narxi $48,000. Endi do'stlar so'raganini aybi yo'q, so'raveradi. Yana xudo xolsa kimga ma'qul bo'lsa, aloqaga chiqib savdolashib, lakasi tashlab bersa, kelib ko'rsangiz bo'ladi. Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tuman markazidan shunday o'tib kelsangiz, Qorasuv mebelchilar shu xonadonimizdan 11 kilometr. Toshkent shahri Qo'yliq eski dehqon bozorimiz 30 kilometr. Fort City yangi Qo'yliq dehqon bozori 25 taxminan. Bunaqasiga surum bilan aylanib chiqadigan bo'lsangiz, yana bitta yo'l bor. Toshkent shahriga 20 kilometr. Yangi aeroport yo'nalishi bilan. Do'stlar, gaz, suv, svet, internet, maktab, bog'cha, mana shu insonlar ham, mana shu butun atrof Toshkent shahridan kelib yashayotgan aholi chorvachilik, dehqonchilikka juda ham qulay bo'lgan zo'r joylar. Do'stlar, olgan odam baraka topadi. Ariq suvi deysizmi, dala, mol, chorvachilik, dehqonchilik, xullas hammasiga qulay bo'lgan 17 sotidan iborat xat hujjati ideal joyda. Bemalol ekrandan pastdan raqamlarni qo'yib o'tamiz. Aloqaga chiqib, kelib ko'rib, savdolash, sotib olishingiz mumkin. Kuzatishda davom etinglar. Do'stlar, like bosib, obuna bo'lib, xudo xolisa uy-joy qilaman deb yurgan aka-ukalarga albatta tarqatib qo'ying. Kuzatishda davom etamiz. Mana do'stlar, ko'chalarimiz asfalt, yangi stolbalar qo'yilib kelyapti. Mana gaz bor. Mana shu xonadonimiz, endi xat hujjat uchun 2 xona uy qurib qo'yilgan. Do'stlar, mana qo'rg'oni bor. Bu yog'i mana darvozangiz. Bu yog'i ham kanalimizdan qo'yib sotib olganmiz. Do'stlar, 6 sotidan iborat. Mana bu darvoza sizga kiradi. 17 sotidan iborat. Juda ham keng, yaxshi xonadon. Xudo xolisa o'zingizlar ko'rib baho berasiz. Do'stlar, mana darvozalar qo'yilgan. Yerimiz 110 metr, taxminan 110 metr doddi ukamiz, lekin joyimiz juda ham bepoyon. Do'stlar, ariq suvidan, ichimlik suvidan, gazdan, suvdan, svetdan muammo yo'q. Qo'ni-qo'shnilar, ahil, inoq hamma Toshkent shahridan, o'zbek mahalla, butun o'troq xalq chorvachilik, dehqonchilikka juda ham ma'qul keladi. Do'stlar, mana shu uzunligi 110 metr doddi. Juda ham uzun. Endi men oxirigacha borib ko'ra olmadim, lekin mana bu yoqlar o't o'rilib qo'ygan, lekin uy-joy qilaman deb yurgan aka-ukalarga bemalol 2-3 ta aka-uka joylashib olsanglar bo'ladi. Mana bu yonimizdagi xonadonni ham reklama qildik, bizning kanalimizdan sotilib ketgan. Xudo xolisa ajamas. Do'stlar, mana shu uy-joy qilaman, uchastka olaman deb yurgan aka-ukalar bo'lsa, mana shu videolarimizni ulashib qo'yinglar. Mana hojatxonamiz bor, yon taraf butunlay qo'rg'on qilib yopilgan. Do'stlar, faqat bir tarafingiz mana 40 metrcha yopilgan, yog'ini yopib qo'ysangiz bo'ldi. Juda ham zo'r. Olgan odam baraka topadi. Maktab, bog'cha, taksi, Toshkent shahriga masofa hamma tomonlama qulay bo'lgan yer uchastkamiz. Do'stlar, 2 xona endi xat hujjat uchun qilingan, lekin mana yondigini ham shunaqa qilgan, lekin yashayapti. Do'stlar, patoloylari qoqilgan, bemalol to'pli pol qilib, bemalol yashasanglar bo'ladi. Juda ham yaxshi, zo'r. Do'stlar, agar olgan odamga xudo xolisa tayyor vatan boshpana qilib vaqtincha oyoqqa turguncha yashasa bo'ladi. Do'stlar, narxini yana bir bor eslatib o'tamiz. So'raveradi. $48,000 uy egalari so'rashyapti. Bilmayman, sotiga bir 3,000 ga yaqin aylanib qoladi bunda. Xudo xolisa agar kimga ma'qul bo'lsa, yana kelib savdolashib, talashib, tortishib olishingiz mumkin. Toshkent viloyati O'rta Chirchiqda. O'rta Chirchiq tuman markazidan 4 kilometr taxminan masofadamiz. Do'stlar, 5 kilometr chiqmas. Juda ham yaxshi. Hamma sharoitlari bor. Gaz, suv, svet, kengchilik, bepoyon, chorvachilik, dehqonchilik hamma tomonga qulay bo'lgan juda ham yaxshi xonadon. Do'stlar, like bosib, uy-joy qilaman deb yurgan aka-ukalarga mana shu videolarimizni ulashib qo'ying. Mana yonida qo'rg'on, qo'ni-qo'shnilar ahil, inoq, juda ham yaxshi. Do'stlar, olgan odam xudo xolisa baraka topadi. Like bosib, obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab kuzatishda davom etinglar. Sog' bo'linglar. Rahmat e'tiboringiz uchun.